Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda qarama-qarshi teleloyihasining navbatdagi soni. Har bir mamlakatni oldinga siljituvchi va uni nomini dunyolarga taratuvchi kuchlardan biri bu tadbirkorlik harakatidir. Chunki aynan ushbu orqali ko'pgina davlatlar shu yurt to'g'risidagi haqiqiy tasavvurga ega bo'ladilar va ishlab chiqarish munosabatlari qay darajada rivojlanganligi to'g'risida o'ziga xos fikrga ham ega bo'ladilar. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Shu o'rinda ta'kidlash lozimki, tadbirkor yoki eksportyorni eng muhim funksiyalardan biri bu bank va moliya tizimidir. Demak, bugun aynan mana shu ikki soha vakillarini ishtirokida muhokamalarimizni boshlaymiz. Portalimizning navbatdagi soni sizlarga ma'lum bo'ldi. Demak, eksport va bugungi kunda unga yaratilayotgan sharoitlar bo'ladi. Demak, boshlaylik. Marhamat. Yuqorida biz gapirayotgan fikrlarimizning eng asosida yotgan narsa u ham bo'ladigan bo'lsa, har bir davlatni o'ziga xos harakatga keltiruvchi omillardan biri desak to'g'ri bo'ladi. Bu tadbirkorchilikka yaratilayotgan amaliy ko'nikmalar va sharoitlardir. Bugun mamlakatimizda olib borilayotgan ishlar yetarlimi? Eksportchilar uyushmasi nuqtai nazaridan yondashilgan bo'lsak, a'zolarni bugungi kundagi vazifalari, amalga oshayotgan ishlari va galdagi rejalar to'g'risida bosqichma-bosqich menimcha ma'lumot olishni boshlaymiz. Dastavval so'z eksportchilar uyushmasiga. Marhamat. Eksport jarayonida mana hozir bank sug'urta vakillari bilan biz bahsga kirishdan oldin men bir ma'lumotni aytib o'tib ketmoqchiman. Ya'ni eksportni hozirgi kecha kunduzdagi eng katta muammolardan biri bu moliyaga borib taqaladi desam to'g'riroq bo'ladi. Bu mana bizga o'sha uyushmamiz a'zolarini berayotgan murojaatlari va bir monitoring qilasiz. Kim nima bilan sizga murojaat qilyapti, nima deyapti? Murojaatlardan qarab biz bilib turamiz. Ya'ni nima muammo bor. Birinchisiga keladigan bo'lsak, bu tadbirkorlarimizga hozirgi kecha kunduzda eng yetishmayotgan narsalardan biri bu aylanma mablag'lar. Aylanma mablag'larini yetishmovchiligi va ularni olish qiyinligi, ularni foizini balandligi ochig'ini aytish kerak, bu hozir eng katta muammolarimizdan biri. Buni ortidan nima muammolar kelyapti desa, mana hozir kecha kunduzda deylik piyoz pishdi. Piyozni daladagi narxi 300 so'm. Lekin 2 oy muddat o'tganidan keyin, 3 oy o'tgandan keyin u 3000 so'mgacha chiqib ketadi. Lekin bu muddatda nimaga hozir dalada 300 so'm? Nimaga 1000 so'm emas? Nimaga 1,5 so'm emas? Nimaga dehqon, uni yetishtirgan odam 300 so'mdan ko'p unga sarf qilgan bo'lishi mumkin? Nimaga uni mahsuloti hozir 300 so'm? Chunki u hozir pul olish kerak. Pul yo'qligi uchun u hozir majbur uni ko'tarasiga sotib olishga. Kimning qo'lida puli bo'lsa, majbur bo'lib dalada kutib o'tiradi, sotib olishga majbur. Agar uni zararga kirsa ham farqi yo'q, chunki dalada chiriydi bu. Agar uni aylanma mablag'i bo'lganida edi, nima qilardi? Yo, men hozir sotmayman buni deydi. Oladi, uni omborga qo'yib qo'yadi, saqlash uchun. Mana ikkinchi hosil piyoz hosili bu uzoq muddat turadigan piyoz. Qo'yib qo'yadi omborga. Vaholanki hozir misol uchun nimaga 300 so'mga tushib ketdi? Chunki taklif ko'p. Taklif ko'p bo'lgandan keyin narx tushib ketgan. Puli bor odamlar ham kutib o'tiribdi. Qachon buni 200 so'mga tusharkin deb yoki tekinga tushadi deb. Mana biz kuzatib turibmiz, oldingi mavsumda dalalarda piyoz qolib ketib, chirib ketib, yig'ib olinmadi daladan. Endi agar uni aylanma mablag'i bo'lsa, omborga qo'yib qo'yadi-da, 1 oydan keyin, 2 oydan keyin 300 so'm emas, 2000 so'mdan sotadi. Ya'ni 2 oydan keyin ham narximiz mo'tadil bo'ladi, hozir ham sal balandroq bo'ladi. 200 so'm emas, 1000 so'mdan hozir sotiladi. Nimaga? Chunki taklif ko'p bo'lmaydi. Hamma o'ylaydi, men 2 oydan keyin sotaman deb olib qo'yadi. Men dehqonman. Men ekdim. Menga keyingi hosilni, ya'ni keyingi ish qilishim uchun menga hozir pul kerak. Dalaga narsa ekishim kerak, keyingi mavsumga tayyorlanishim kerak. Shuning uchun men olamanda aylanma mablag'im yo'qligi uchun piyozni bugun sotishim kerak. Ertaga emas, men bugun sotib, pulini men yechib, men boshqa ishga tikishim kerak. Lekin ichki bozorda talab bor o'sha piyozga. Albatta, hozir bor, lekin hozir hosil pishganligi uchun talab ko'payib ketdi. U ko'payib ketgan talabni biz ma'lum bir qismini olib, diversifikatsiya qilib, uni omborga qo'yib qo'yishimiz kerak. Chunki 3 oydan keyin bunga talab oshadi. Shuning uchun agar shu yerda biz shu mexanizmni mana bank xodimlari bilan bunga yechim topa olsak, mana oldingi yil ko'pchilikning xabari bo'ldi, kartoshka yetishmay qoldi. Vaholanki kartoshka o'sha pishgan paytida uni tezroq sotish uchun biz eksportga ham yo'naltirdik kartoshkani. Keyin mavsumning oxiriga borib kartoshka yetishmagandan biz import qilib olib kirdik. Agar shuni tadbirkorning imkoni bo'lganda, u
omborga ma'lum bir nimasini qo'yib qo'ygan bo'lardi. hosilni Qo'yib qo'ygan bo'ladi. Bu juda katta muammo. Ayniqsa buni iqtisodiy tarafdan ko'ra ijtimoiy tarafi ham borki, narx juda ham keskin o'ynaydi mavsumlar orasida. Bu ertaga mana 2-3 yil oldin ham kuzatganmiz, piyoz 5000, 6000 ga chiqib ketgan paytlar ham bo'lgan. bo'ldi shunday. Ijtimoiy tarafi shuki, xalqimizni qish mavsumiga borib cho'nchagiga katta ta'sir qiladi bu. Qimmatlashishi. Yaxshi Muxtor aka, endi mana shu siz aytgan muammoga qandaydir balki yechim bordir bank tizimida. Balki aylana musoqo vakillaridan mablag'ni gapirgan bo'lsak, marhamat. Ruxsat bersalaringiz, to'g'ri bu hozir kunda davlat miqyosida qishloq xo'jaligini o'rni katta. Lekin shu bilan birgalikda boshqa sohalarda ham eksporti bir o'ziga yarasha bir o'rni kundan kunga oshib bormoqda. Endi qishloq xo'jaligini sohasiga kelib taqaladigan bo'lsa, piyozni masalasida ko'tariladigan holat bo'lyapti. Yo'q piyoz, yo'q kartoshka. O'tgan yilda farmon qabul qilinganida 57-80 degan farmon bilan bu farmonda bevosita tadbirkorlik faoliyatini bir necha yo'nalishlarda to'g'ri tashkil qilib kafolatlash mexanizmlari joriy qilingan. Shu jumladan moliyaviy sohada qo'llab-quvvatlash bo'yicha bir necha takliflar ilgari surilgan. Ya'niki bu tavsiyalar berilgan. To'g'ri, fermerlar yoki o'sha tomorqa egalari piyozni yetishtiryapti, lekin ularga o'sha naqd pul ko'proq kerak bo'ladiki, ular tarqatib o'sha ishchilar kartasi yoki boshqacha bir platformalarda o'sha xabari yo'q. Shuning uchun naqd pulga bo'lgan talab ko'p edi. Asosiysi shu naqd pul bilan muomala bo'ldi o'sha yerlarda. Shu aylanma mablag'da shu ko'proq naqd pulda xohlash istagi bor edi. Bo'shliqni to'ldirish maqsadida banklarga ruxsat berildi. O'sha aynan o'sha qishloq xo'jaligi yo'nalishidagi mahsulotlarni yetishtirishda tomorqa egalari, fermerlarga o'sha naqd pulda kreditlash imkoniyatini ochib berishga hech qanaqa to'siqlar olib tashlandi, hech qanaqa to'siqlar yo'q. Shu jihatdan banklar erkin holatda bu narsa bilan shug'ullanib kelmoqda. Misol uchun gapiradigan bo'lsak, mana bu avgustda o'tgan yil qabul qilingan bo'lsa, mana shu yil o'zida 8 oy davomida 3 trillion 121 milliard so'm miqdorida mana shunaqa ko'rinishda kreditlar ajratilgan. To'g'ri, bu bozor endi shakllanyapti. Baribir bizlarning deylik qishloq xo'jaligimiz Turkiya yoki boshqa davlatdaqa bir eksportni infratuzilmasiga ega emas yoki tushunchalarga ega emaski, eksportga yo'naltirishda ham xabardorligi past va ularga qanaqadir ko'mak kerakki eksportga yo'naltirish uchun yoki o'zimizni shu bilan shug'ullanayotganlarda baribir tajriba kamligi seziladi. Demak, siz aytgan masala hozir Muxtor aka aytgan muammoga yechim bo'la oladi, to'g'rimi? Sizni gapingiz bo'yicha yoki qo'shimchalar bormi? Bir mexanizmdan bittasi, boshqa mexanizmlar yana bo'lsa, bizlar masalan banklarda ham hech qanaqa cheklov yo'q, banklar ham ko'rib chiqishga manfaatdor. O'zi pul topadigan. Eksportchilar bilan banklarni bog'laydigan bitta mexanizm bor. Bu sug'urta. Ya'ni banklar nimaga bermaydi kreditni yoki berishi mumkin ma'lum bir ehtiyotkorlik bilan eksportchiga. Chunki ta'minot yo'q. Mana ta'minotni hozir shu sug'urta polisi bemalol shu ta'minot sifatida qabul qilinadi banklar tomonidan. Agar eksportchi aylanma mablag'i bo'ladimi yoki skladga qo'yib qo'yiladi deyiladimi, shu skladni o'zini ham sug'urta qilish mumkin. Ya'ni 2-3 oylik davrga yoki o'sha aylanma mablag'iga ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, eksportga yo'naltiriladigan bo'lsa, alohida bu o'sha sug'urta xizmati bor. Sug'urta kompaniyasi garant sifatida bank, chunki bank ham berishga ehtiyoji bor. Chunki daromad olish kerak. O'sha oyliklar hammasi kelib chiqadi. Lekin riskli, agar bank kredit qaytmasa, riskli ko'payib ketadi. Ana o'sha o'rtada turadigan narsa bu sug'urta. Juda yaxshi. Hozir bir minut men bitta narsani aytmoqchiman-da hozir. Gapingizni bo'ldim, uzr. Biz sug'urtani juda yaxshi bilamiz. Men bitta narsani so'ramoqchi edim hozir. Mana men dehqonman, tadbirkorman, fermerman, eksportyorman. Mana Markaziy bank banklarning regulyatori sifatida nazoratchi organ. Men bulardan so'ramoqchiman. Ya'ni men mana xalqimiz tadbirkorlarimizga ma'lumot uchun men aylanma mablag'lari olishim uchun nima qilishim kerak? Shu ikki og'iz shuni aytib bersinlar, chunki biz banklardan shu tartibda keyin talab qilishni boshlaymiz. Mana Markaziy bank bizga axborot bergan, sizlarning majburiyatlaringlar ma'mini bizga ma'mi tartibda berishinglar kerak. Aylanma mablag'ga ega bo'lish uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak? Qanday tartibdan olinadi? Tijorat banklari ham tadbirkorlik subyekti sifatida faoliyat yuritadi. Uni bank to'g'risida qonunchilik tomonidan ham kafolatlanib ketilgan. Buni o'ziga yarasha o'sha tarafiki depozit qo'ygan yoki mablag'ini aksionerning kapitaliga tikkan tarafning ertaga mablag'ini ham qaytib kelishini ta'minlash maqsadida uni faoliyatida kafolatlar bo'lish kerakligi ta'minlangan.
qonunchilik bilan. Ya'ni banklar o'zini qaror qabul qilishida, mana biror bir loyihani ko'ryapti yoki qanaqadir bir kreditni buyurtmanomasi kelyapti o'sha aylanma mablag'ga. Uni bevosita ko'rib, o'zini o'sha xarajatlari va so'ralayotgan foiz stavkasi bo'yicha hisob-kitoblarini amalga oshirib, keyin berish imkoniyatini bevosita kredit qo'mitasida qarori bilan bir to'xtamga keladi. Ya'niki bu yerda qaysidir bir tartibda uni bir mamlakat tartibda berasan degan narsa bu hech qaysi bir davlatda miqyosida mamlakat tartib bo'yicha berasan degan narsa yo'q. Xohlasa mana men tadbirkor bo'lsam, xohlasam mana shu yerda bir 30 ta bank bo'lsa, 30 ta bankka parallelni hujjatimni topshirishim mumkin. O'sha menga mana shu aylanma mablag'dan qaysidir bank kamroq foizda berish mumkin, qaysidir ko'p. Shunda men yoki muddatini yaxshilab berish mumkin. Shu jihatdan tadbirkor o'ziga ma'qulini tanlab, oxirigacha yetkazib kreditni olish imkoniyati bor. Bevosita biz Shukur aka sizga yo'zlansakda, tadbirkor kelib, har qanday aylanma mablag'ga ega bo'lish nuqtai nazaridan murojaat qilsa, tartibi qanday bo'ladi? Mana Real bank turibdi, marhamat. Aylanma mablag' yoki uzoq muddatli kredit uni berish tartibi deyarli bir-biridan katta farq qilmaydi. Aylanma mablag' olish uchun mana tadbirkor keladi, men o'zim bevosita ishlaganim uchun tushuntiraman, mana ariza beradi. Ariza bilan u topshiradigan tegishli hujjatlar bor korxonani. Bu o'sha ta'sis hujjatlari, o'sha kredit olish to'g'risida ta'sischilarning qarori, biznes reja, moliyaviy o'sha holatini aniqlash uchun buxgalteriya balansi va o'sha moliyaviy nachallik to'g'risidagi hisoboti. Shu hujjatlar asosida bank ko'rib chiqadi, kredit qo'mitasiga havola qilinadi. Shu kredit qo'mitasi o'sha hamma talablari to'g'ri kelsa, u tadbirkorga kredit tez fursatda ajratib beriladi. Hozir necha foizdan berilyapti bunday kreditlar? Hozir kreditlar 21% dan milliy valyutada berilyapti. Chet el valyutasi 8% dan berilyapti. Aynan eksportyor korxonalar uchun tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi bor. Shu foizni kamaytirish maqsadida, masalan 21% dan bersak, eksportyor korxonalarga Markaziy bank qayta moliyalashtirish stavkasidan yuqori qismi, lekin 10% dan oshmagan holda o'sha foizini qoplab beradi. U birinchi valyutada Aylanma mablag'lari uchun ham qoplab beradimi? Aylanma mablag'lar uchun ham aynan qoplab beradi. Eksportyor korxonalar uchun shu imtiyoz sifatida hamma korxonaga misol uchun 5% gacha bo'lsa, eksportyor korxonalarga 10% gacha shu foizini qoplab beradi. Chet el valyutasida o'sha ajratilayotgan shu foizni misol uchun hozir 8% dan ajratilyapti. Agar tushunarli qilish uchun 10% deb oladigan bo'lsak, jamg'arma o'shani 4% ni qoplab beradi. Ya'ni 40% ni. Masalan, tadbirkor 9 milliard kredit o'sha olmoqchi, deylik, ta'minoti ham o'shanga yarasha, lekin u 4 milliard sifatida faqat ta'minotni jamg'armadan qo'shimcha ravishda jalb qilish mumkin. Bank oldidagi majburiyatini ta'minot sifatida. O'sha narsa ham bor. Miqdori qanaqa bo'ladi? Tadbirkor necha pulgacha olishi mumkin? Darajasi ham bo'ladiki va pul oqimlariga ham qarab ko'riladi. O'sha qanchalik bu ertaga o'sha narsani real holatda amalga oshiriladi. Sug'urta masalasi bo'yicha uzoqqa ketmagan holatda biz opponentlarimizdan bir narsaga izoh so'ramoqchi edik. Ma'lumingizki, 2019-yil 24-mayda chiqqan qaror bor, 4337-sonli qaror. Bu yerda yozilishicha 7-bandida adashmasam, Milliy sug'urta kompaniyasi deb O'zbek Invest kompaniyasini ko'rsatib o'tilgan. Buni sug'urtasini qarshiligida aylanma mablag'larni ham olish imkoniyati bor. Eksportni va predeksportni finansirovani ham olish imkoniyatlari bor. 8 turini sanab o'tilgan. Shunaqa. Lekin shunga qaramasdan muammolarga duch keldik banklar tomonidan. Biz realniy eksportni kontraktlarni, katta kontraktlarni olib bordik, lekin bu narsani finansirovanyasini, bu narsani moliyalashtirishini biz hech erisha olmadik. Bu narsaga mana yolg'on gapirishimga yo'l qo'yishmaydi. Rustam aka O'zbek Investdan o'zlari o'tiribdilar. Shunga aytib o'tsam, shu narsani izohini berish. Bank sistemasida shu eksport oldi moliyalashtirish tartibi ishlab chiqilgan. Unda o'sha mana garov ta'minot yetmagan holda mana O'zbek Invest bilan biz bosh kelishuv imzolaganmiz. O'sha korxonalarni 50% gacha o'sha kredit ajratilayotgan summani 50% gacha sug'urta kompaniyasining garovi bilan kredit ajratiladi. U ajratilgan amaliyotda ham bo'lgan u narsa. Endi ko'pchilik hozir uni ham bilasizlar nimasi bor? O'zini to'lovi bor, sug'urta mukofoti. Shuning uchun ko'pchilik tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan olishadi. Lekin sug'urta kompaniyasini ham sug'urta polisini olib kredit ajratilyapti. Marhamat, biz sug'urta kompaniyasiga bevosita murojaat qilamiz. Aslida vaziyat shundaymi? Haqiqatan biz ishlaganmiz, eksport uyushmasi bilan bir nechta proyektlar bo'lgan, faktoring masalasi bo'yicha. Faktoring degan moliyaviy instrumenti bor. O'tib bank qarzini olishi mumkin. Imенно eksport shartnomasi bo'yicha chet eldan keladigan chet el valyutasidan to'lovlarni garov sifatida olish mumkin.
o'shani o'zbek invest sug'urta kompaniyasi sug'urtasini qilishi mumkin, lekin banklari bir nechta bank bilan gaplashuvdik biz, faktoring instrumentini qo'llashmadi. Lekin tizimda mavjud, to'g'rimi? Faktoring Bular juda ham yaxshi takliflarni beradi. Uzbek Invest sug'urta kompaniyasi berdi. Biz xursand bo'lib bankka olib boramiz. Bank men otini aytmayman, aytadiki, aka, to'g'ri, qog'ozda zo'r, hammasi chiroyli, biz qabul qilishimiz kerak, lekin o'zingizga aytaman deydi. Buni biz qabul qila olmaymiz deydi. Sababni nimani ko'rsatishadi? Sabab Qabul qila olmaslikni. Biz xohlamaymizki, ertaga Uzbek Invest buni to'lab berishida muddat o'tadi, vaqt o'tadi, boshqa qiladi. Bu bosh og'riq biz uchun. Nega endi sug'urta kompaniyasini bu bevosita o'zini zimmasiga olayotgan majburiyatlardan Biz biri mana, faktoring bo'yicha aytyapman-da, Rustam aka, to'g'rimi? Endi banklarga yaxshi ta'minoti kerak. Shunaqa Mol-mulk kerak ularga. Ha, yangi instrumentlarni Transport qo'llash sal hadiksirabroq yondashishadi demoqchisizda. Likvid anaqasi talab qilishadi. Mana ta'minot haqida gapirdingiz. O'zi avvalambor masala juda ham jiddiy, chunki hozirgi paytda shu bugungi kungacha oddiygina mashina bilan faqat ko'chmas mulk olinadi ta'minot sifatida. Mashinaning eng qimmati mana Malibu mashinasi bir $40,000 turadi, to'g'rimi? 400 million atrofida. 120 million. Yaxshi jiddiy uskuna olib keladigan bo'lsangiz, u $1 million atrofida bo'ladi. Uni qachongacha bunga qarab o'tiramiz? Bu birinchidan. Ikkinchidan, bu ta'minot masalasida banklar umuman riskka tayyor emas. Faqat tadbirkor risk qilish kerak. Hattoki o'sha ta'minotni ham 70%, 60%, men hozir aniq fakt aytaman, juda ham kam hisoblashadi. Vaholanki tadbirkor bu tushudini tikyapti. Agar o'sha ishi o'xshamasa, umuman bankrot bo'ladi. Lekin banklar o'sha 30% ham yutqizgisi kelmaydi. Endi mana aniq faktga keladigan bo'lsak, eronlik bir tadbirkor bundan bir 3 yil oldin bir biznesni olib kirgan, O'zbekistonga investitsiya olib kirgan. $11 million tikkan. 500 metr uzunlikdagi chet el eng ilg'or texnologiyalarni qilib kafel ishlab chiqarish uchun nima qilgan? Toshkent viloyatida gaz ta'minoti 1 yilgacha o'sha qog'ozbozlikni cho'zib, uni ishga tushishiga bermagan. Va nihoyat yuqori darajadagi xodimlarning aralashuvi bilan shu gazga ruxsat bergan. Lekin bir oydan keyin pandemiya boshlangan. Birinchi eksport qilgan, amalga oshirgan. $100 ming oshiq eksport qilgan. Ya'ni u real tadbirkor, amaliyotli tadbirkor. Lekin mana pandemiya bo'ldi, o'zini sabablariga ko'ra eksport juda ham pasayib ketdi. $11 million tikkan tadbirkor, bank nomini aytmayman, etika nuqtai nazaridan, keyin balkim qiziqsa aytamiz. Shu bank $4,5 million talab bo'lgan, 3 millionini bergan. Va o'sha 3 millionini vaqtida qoplay olmagan. Shu sababli hozir sud jarayoni ketyapti, oxiriga yetgani yo'q. Endi qarang, investitsiyani olib kiramiz, jozibadorlik haqida deb minbarlardan gapiramiz. Ayting, $11 million ga kuyib ketgan odam ertaga boshqa investorlarga xabar bermaydimi? Investitsion jozibadorlikdan nima qoladi? Biz amalda bu narsani qanaqa bir isbotlaymiz? Yana o'sha sug'urta mexanizmlari, nimaga shu sug'urta mexanizmlarini ishlatishmagan? Bunda men sug'urtachilarni ayblamayman. Bu yerda banklar mana bu narsani qabul qilishmayapti. Qog'ozda hammasi zo'r. Islohotlar uchun juda ham yaxshi sharoitlar yaratib berilyapti. Lekin tizimda qayerdadir shu mexanizm ichiga tosh kiryapti, to'xtab qolyapti. To'g'ri. Mana hozirgi kunda umumiy sug'urta sohasida 28 ta sug'urta kompaniyasi bor. Misol uchun agar statistikaga qaraydigan bo'lsak, o'shandan ko'pgina kompaniyalar aynan eksportga mo'ljallangan xizmatlarni yoki tovarlarni ishlab chiqarishda o'z xizmatlarini, ya'ni sug'urta xizmatlarini yoki o'sha sug'urta produktlarini taklif qilishga tayyor. Mana Uzbek Invest bu davlat kompaniyasi yoki xorijiy chet el kapitalga ega kompaniyalar yoki xususiy kompaniyalar, ular taklif qilishyapti. Mana hozir balkim bu yerda o'sha tadbirkorlarni birinchi masala bilmasligi mumkin. Ikkinchisi haligi to'laydigan sug'urta premiyasi, ya'ni to'lovi tushunmasligi mumkin tadbirkorlar degan gapingizga. Biz mana Rustam akam bilan Rustam akam bilan ularning xodimlari bilan bizani xodimlarimiz, uyushmamiz xodimlari bu jiddiy masala bo'lganligi uchun biz yolg'on bo'lmasin bir 3 oy davomida Rustam aka 3 oy davomida biz birga ishladik. Bizda Milliy bank tashqi faoliyat turlari bo'yicha mas'ul bank hisoblanadi. Ular bilan biz ishladik, ya boshqa tijorat banklari bilan ham ishladik. Har turini biz ishlatib ko'rdik. Ya'ni biz nima qilmoqchi bo'ldik? Garov qo'ymasdan turib eksport o'sha faktoringni qilmoqchi bo'ldik. Ya'ni bizdan tadbirkor chetdan
3 oyga mahsulot so'rayapti. Biz u mahsulotni chet elga eksport qilaveramiz, lekin bank bizga shuni diskount yoki faktoring asosida bizga to'lab beradi. Lekin bank aytayaptiki, bizga 70%, ya'ni 1 million dollarlik narsa qo'ysangiz, uni 700 ming hisoblaymizda, oldin ta'minotni marhamat qilib qo'yib qo'ying, ana undan keyin sizga beramiz shu pulni deb. Ya'ni garov so'rash. Garov albatta so'rayapti. Biz shu garovni qo'ymasdan turib, Uzbek Investni polisini garov o'rniga ishlatishga harakat qildik. Lekin bizda natija bo'lgani yo'q. Bersangiz, men gapimni tugatib qo'yaman. Menimcha bu 3 ta, ya'ni o'sha tadbirkor sug'urtachini oldiga borganda va sug'urta polisini sotayotganda yoki shu sug'urta polisini muhokama qilayotganda bankka ham olib borish kerak yoki 3 ta uchrashish kerak. Ana keyin o'sha paytda bank o'zini fikrini yoki qanaqadir misol uchun u ham hozir endi sug'urta polisini balkim riski katta bo'lgan ta'minot deb o'ylashi mumkin-da endi. Xuddi shunaqa biz shunaqa holat bo'lganligi uchun bank sug'urta kompaniyasi o'tirib, ularni ishxonasiga borib, bir necha bor borib stol atrofida o'tirganmiz. Ochig'ini aytaman, bank sug'urtachini oldida bo'ldi, biz ishni bajaramiz, qilamiz, u qilamiz, bu qilamiz deydi. O'sha yerda o'zida biz xursand bo'lamiz, ya bo'ldi, ish bitdi deymiz. Lekin chiqib ketgandan keyin oyla o'tib ketdi. Mana yolg'on bo'lmasin, 1 yildan oshiq vaqt o'tib ketdi, lekin natijaga erisha olmayapmiz. Nimaga? Chunki eksportni afsuski chet elda bu narsa rosa rivojlangan, Roseximbank deydi, yo'q, Eximbanklar deydi yoki mana Yevropaning mashhur Hermes degan sug'urta kompaniyasi bor. Ularni bir varroq qog'ozi, misol uchun 1 million desa 1 million, 10 million desa 10 millionga o'tadi. Lekin afsuski bizani sug'urta kompaniyalarining qog'ozi, polisi o'tmayapti. Vaholanki o'sha 4337-qarorda eksport importni sug'urtalash bo'yicha milliy kompaniyaligini tan olingan, davlat tarafidan e'tirof etilgan Uzbek Invest va bu narsaga davlat garantiyasi berilyapti bu narsaga. Davlat budjetidan ertaga mabodo Uzbek Invest to'lamasa davlat budjetidan o'tadi demoqchimisiz? Shu narsa bormi, Rustam aka? Bunaqa gap yo'q. Yo'q, biz unaqa demoqchi emasmiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, endi e'tirof masalasi deydi. Endi e'tirof bu bunday olganda har qanday sug'urta kompaniyasi shunaqa sug'urta produkti bilan ishlash mumkinligini, masalan, hech qanaqa cheklov yo'qligini aytsalar kerak, to'g'rimi? Balkim cheklovlar avval bo'lgandir ustavda yoki boshqa, men hozir aniq ayta olmayman. Kengaytirish bir maqsadda u qarorda ham aytib ketilgandir. Endi uchinchi masala. Bizlar agar sug'urtani olib qaraydigan bo'lsak, shu paytgacha mana bu sug'urta bozori nima uchun rivojlanmadi degan narsa bor. Meni shaxsiy fikrim shundan iboratki, avvalgi tijorat bankidagi o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda, qaysidir bank agar o'sha sug'urta kompaniyasining polisini oladigan bo'lsa, o'sha pulini vaqtida qaytishni ham, o'sha muovido ta'minot sifatida anaqa qiladigan bo'lsa ham qaytishni o'ylaydi. Endi nima uchun bu muammo yuzaga kelishi mumkin? Sug'urta tovonini olishda qanaqadir qo'shimcha hujjatlarni talab qilinishi yoki sudma-sud yurish, shunaqa birinchi sudga murojaat qilib, keyin o'shanaqa jarayonni o'tkazish bank uchun qo'shimcha xarajatlarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun sug'urta polisida agarki va qonun tarafdan agar imkon bo'lsa, bizlar o'zimiz bu taraflarni ham bir qo'shimchalar berganmiz. 477 bo'lib chiqdi, adashmasam shu qaror. Bank agar sug'urta polisi bo'yicha yagona benefitsar, ya'ni naf ko'ruvchi sifatida namoyon bo'lsa, shartnomalarda, shunda bankda bir ishonch paydo bo'ladi. Lekin unga qo'shimcha ravishda sudni borib, suddan keyin qo'shimcha hujjatlar talab topshirasan, uni o'rganasan degan narsani ko'paytirib, faoliyatiga bir qo'shimcha bir xarajatlar yoki bir noaniqliklar keltiradigan bo'lsa, o'z-o'zidan ma'lumki, bankda ham bu bir shubha uyg'otadi. Endi qonunchilikdan kelib chiqish kerak. Bank bu ham tadbirkorlik subyekti. U mustaqil qaror qabul qilishda. Markaziy bank ham yoki boshqa bir davlat tashkilotini ham uni qanaqadir foizda yoki qanaqadir muddatga yoki qanaqadir ta'minot ostida berishing kerak degan narsani ayta olmaydi. Tavsiya berishi mumkin. Tavsiya xarakteriga demoqchisiz. Uni hisob-kitob qilgan holda bank o'zini risklari, o'zida ertaga qaytadigan gap analisiga o'xshagan narsalar qiladiki, ertaga depozitini qaytarib berish kerak. Bu faqat bizlarda normativlar emas, umuman jahon miqyosida ham shu likvidligiga qaraydi. Ertaga xorijiy kredit liniyani jalb qilayotganda qanchalik bu o'sha likvid ertaga bizda majburiyatlar bo'yicha ham bu javob bera oladi degan bir tushuncha bor. Sug'urta kompaniyalarining o'zini xususiylashtirish jarayoni aktivlashgan sari
bu narsa sug'urta kompaniyalari ham o'zi manfaatdor bo'ladi, o'zini produktini oshirgandan keyin oshirishgan. yana ta'kidlaganimdek, bank o'ziga riskni olishga tayyor emas. Tadbirkor risk olishga tayyor, lekin bank o'zini iloji boricha himoyalangan mexanizmda saqlaydi. Endi qarang, o'zi umuman sug'urta tizimi garov ta'minotini alternativa masalasida qo'yilyapti. Chunki ta'minot masalasi juda qiyin. Yangi tadbirkorlikni boshlayotganlar bor, juda malakali, lekin bir qanaqadir aniq rejasi bor, lekin ta'minoti yo'q. Ular nima qilishi mumkin? Aynan shu sug'urta mexanizmi shu narsani zarurligi uchun davlat tomonidan ham shu imkoniyat yaratilyapti. Lekin banklar bu narsaga rasman yoki norasman siz aytganingizdek iloji boricha qarshilik ko'rsatyapti. Yoki tayyor emas. Qarshilik qilishmas, bitta narsa. Mana bularning gaplari menga juda ham yoqgan gaplari, ma'lum bir byurokratik to'siqlar ortidan bank ortiqcha ish qilishni xohlamaydi. Demak, boyagi Bobur akam aytgan tosh, o'sha to'siqlik qatta, o'sha byurokratik to'sig'i olib tashlasak, mexanizm ishlashni boshlaydi. Marhamat, Asaka bankda javob bor. Bu sug'urta hozir polisini garovga olmayapti deb aytyapsizlar. Hozir sizda qanaqa taklif? Butun misol uchun 100 million olsa 100 million sug'urta polisi berish kerak deb aytmoqchimisiz? Men bitta narsani mana Rustam akangilar bilan o'sha eksportni rivojlanib ketish uchun katta driver bo'lishi mumkin bo'lgan bitta narsani aytaman. Holatga Asaka bank bilan sizlar bilan bosh kelishuvimiz bor. Mana bitta holatga eksportyor korxonalarga 100 million olsa 50 millioniga shularni polisini olamiz. Agar 100 milliondan 100 million olsa u tadbirkor riski bo'lmaydi-yu. Nima biza xohlayotganimiz? Biza aylanma mablag'larini chetga surib turaylik, boshqa kreditlar, boshqalarni surib turaylikda, faqat eksport kesimida gaplashaylik. Eksportda hozir biza o'sha jahon tajribasida eng kuchli bo'lgan instrument nima desa, faktoring deylik yoki discounting deylik. Discountingda mana bankni riski nimada? Chet eldagi xaridor aytayaptiki, men mahsulotingni olaman, 3 oydan keyin pulini beraman deyapti. Bu tadbirkor mahsulot yetkazib berdi. Bo'ldi, mahsulot berardi. U yoqda ularni tadbirkorini o'sha tekshirish, ularni riskini olish bankda turibdi. Ya'ni u tadbirkor pul bersa, bermasa, buni riski bizani mahalliy eksportyorga tushyapti. Ya'ni u o'zi aslida javobgar u taraf. U taraf men 3 oydan keyin beraman deb aytayapti pulni. Lekin bizni tadbirkor shu holatda ham bizni banklarimiz ta'minot so'rayapti. Balki mana shu yerda bir jihatga e'tibor berishimiz kerakdir. Haqiqatan ham o'sha chet eldagi sug'urta kompaniyalarini kuchiga ega bo'lish uchun sug'urta kompaniyalar ham bankni yoki tadbirkorning oldida o'zini ishonchini, statusini ushlab turishi kerakdir. Mana boshqa qayerga chiqyapti. Mana masalan, siz Xalq banki vakili sifatida sizga mijoz kelyapti. O'sha faktoring tizimi bo'yicha sug'urta polisini taqdim etmoqda va mablag' olmoqchi. Amaliyotda sug'urta polisi bo'yicha kredit bo'lganmi sizlarda? Mana shunga endi to'xtalyotgandim. Mana yangi kreditni biznes overdraft bo'yicha mana 50 million so'mgacha agar mijoz kredit mablag'iga murojaat qilsa, sug'urta polisi bilan berish amaliyoti joriy qilindi. Agar bir yilda har 3 oyda qoplash sharti bilan bo'ladigan bo'lsa, 4 marta aylantirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Nega limit qo'yildi? Mana o'ylab ko'ring, birinchidan 3 oy qisqa muddat 50 millionni qoplash majburiyati bor. Mijoz 50 milliondan tashqari unga hisoblangan foizlardan to'lab boradi. Mana shularni inobatga olib, mijozning faoliyatidan kelib chiqib, hozirgi kunda aylanma mablag' bo'lganligi uchun, aylanma mablag' degani bu oborotni tezlashtiradi. Sotib oladi, sotadi, sotib oladi, sotadi. Shuning uchun ham qisqa muddatga mana shu 50 millionlik kreditlarga, demak biz sug'urta bilan berish amaliyotini tatbiq etdik. Kreditning maksimal summasi 500 milliongacha. Yangi mexanizmda joriy qildim deyapsiz. Biza hozir butun dunyoda hamma rivojlangan davlatlarda tayyor ishlab turgan mexanizmni joriy qilish haqida gapiryapmiz. Siz kechirasiz, velosipedni boshqatdan o'ylab topish haqida. Eng muhimi bu banklarga qulaychilik, banklarning riskini kamaytiradigan mexanizm. Ya'ni men bir marta ta'minot bo'ladigan bo'lsa, 1 yilga kredit olsam, endi bularning ishlari bo'yicha 4 marta qilishim kerak. Keyin kechirasiz, 50 million. Marhamat. Shunday emas, 5 ming. Marhamat. Biznes overdraft krediti o'zimni ochiqlangan kreditda bir marta hujjatda topshiriladi, bitta kredit shartnoma rasmiylashtiriladi. Lekin har 3 oyda bo'lish kerak. Har 3 oyda. Endi u aylanma mablag'dir. Aylanma mablag' nuqtai nazaridan biz ham misol uchun o'zimizni riskimizni inobatga olib, shunga kelib chiqib, produktlarni taqdim etamiz. Endi biznes overdraftda men bir joyini aytib o'tib ketay. Bu kredit yana bir jihati bor. Hozirgi kunda onlayn tarzda mijozning o'zi pulni ko'chirish imkoniyatiga ega. Mana bosh kelishuv qilinadi, kredit shartnoma rasmiylashtirilib, mijozga limit ochib beriladi, bo'ldi. Bank bu yog'iga qatnashmaydi. Bank o'zini to'lovlarini mijoz
o'zi internet banking mobil ilova orqali bemalol amalga oshirish imkoniyatiga ega. 50 million 5000 dollar, to'g'rimi? Hozir masalan chet elga mahsulotni eksport qilish uchun global kabi sertifikatlar olish kerak. Organik, shunda har bitta sertifikatni narxi 10.000 dollar. Bular 5.000 dollar faqat berishar ekan. Bu birinchi masala. Ikkinchidan, mana shu sug'urta sistemasida eksportyorga nechta kredit berdingiz 1 yil davomida? Eksportyor korxonalar bo'yicha mana hozir aynan sug'urtachilarni ta'minoti bilan sug'urta polisi sug'urta 100% sug'urta olmaydi, lekin qisman sug'urta polisi va qo'shimcha likvidli mol mulkdan ajratilgan eksportyor korxonalar. Shunaqa bormi? Shunaqa eksportyor korxonalarga yil davomida hozir 50 dan oshiq korxonaga 1 trillion 700 milliard kredit berganmiz. Eksportyor korxonalarga aynan shu sug'urta polisi sug'urta tashqari akkreditiv berilgan, bank kafolati berilgan. Demak, hozir mana yuqorida aylanma mablag' to'ldirish bo'yicha, keyin ta'minot masalasi bo'yicha yaxshi savollar bo'ldi. Ya'ni shu joyda bir aytib o'tishim kerak. Aylanma mablag'larni to'ldirish bo'yicha bizning bankimizda hech qanaqangi muammo yo'q. Agar mijoz o'sha o'zini tegishli tartibdagi hujjatlari bilan murojaat qiladigan bo'lsa, biz tomonimizdan demak loyihalarni ko'rib chiqilib, qo'mita qaroriga asosan kredit mablag'lari demak moliyalashtirib beriladi. Endi mana shu joyiga bir Xalq bankini oxirgi mana pandemiya sharoitidan kelib chiqib, oxirgi qilingan yangiliklar bo'yicha biroz aytib o'tib ketmoqchiman. Mana doiraviy biznes, business overdraft, revolver, mikroqarz kabi yangi turdagi kreditlar ishlab chiqildi. Aynan mana shu faoliyati uzluksizligini ta'minlash, faoliyat to'xtab qolgan mijozlarimizni qo'llab-quvvatlash uchun yoki faoliyatini kengaytirish uchun doimiy ravishda pul mablag'larini ta'minlash uchun ochiq liniyali kreditlarimizni jalb qildik. Business overdraft kredit bo'yicha qisqacha aytadigan bo'lsam, 1 yilga beriladi, lekin har 3 oy, ya'ni har 90 kunda qoplash sharti bilan. Mana faktoring masalalari ham o'zi har 90 kunda qoplanadi. Mana shu business overdraft kreditidan foydalansin, aylanma mablag' to'ldirish uchun. Bizda hech qanaqa masala bo'lmaydi. Kredit olish uchun soddalashgan tartibda hozirgi kunda hujjatlar talab qilinyapti mijozdan, ya'ni ariza bilan murojaat qiladi. Arizaga qo'shimcha tarzda mijozni balansi, buxgalteriya balansi, ya'ni uni moliya holati bilan tanishish kerak bank birinchi o'rinda. Ikkinchisi biznes rejasi. Haqiqatan o'sha qilayotgan loyihasi bo'yicha kelajakda tushumga ega bo'ladimi? Sarf xarajatlari hammasi hisob-kitob qilingan, kredit ertaga to'lovlarini qila oladigan darajada biznes loyihasi bo'lishi kerak. Va qo'shimcha tarzda ta'minot masalasi. Endi mana biznes ta'minot bor ekanda, to'g'rimi? Ta'minot masalasi bor. Sababi mana biroz aytib o'taman, tijorat banki o'z nomidan tijorat tashkiloti. Bu ham mablag'ni boshqa bir shaxslardan jalb qilib, shu ularni oldini majburiyati bor, pulni yo'qotib qo'yish kerak emas demoqchi. Albatta. Biz nima uchun talab qilamiz ta'minotni? Sababi ertaga biz o'sha mablag'ni qaytaradigan joyimiz bor. Muhokamada asosan shu faktoring instrumenti juda ham to'xtalib ketyapmiz, lekin ma'lumot tariqasida aytib o'tishim lozimki, umuman olganda mana biz tahlillar qilamiz, choraklik, oylik tahlillarimizga ko'ra hozirgi kunda yanvar oyidan avgust oyiga qadar joriy yilning eksportyor korxonalarga o'sha har xil maqsadlar uchun 7 trilliondan oshiq kredit mablag'lari ajratilgan va ushbu mablag'larni ichida faktoring, biz akkreditiv instrumentlari, akseptni biz har xil turlari bor yoki post finansирование deymiz, post moliyalash instrumentlari, islom instrumentlari joriy etilyapti. O'sha instrumentlar doirasida ham qariyb 60 million dollarga yaqin moliyalashtirish ishlari amalga oshirildi. Ya'ni aytmoqchimanki, bu tijorat banklari tomonidan taklif etilayotgan instrumentlarni qo'llami juda ham keng. Bu narsalarni qo'llash albatta tijorat banklarining o'ziga havola bo'ladi. Chunki hozirdagi qonunchilik doirasida ular o'zlari ichki kredit siyosatidan kelib chiqqan holda qaysi instrumentlarni ishlatish, qaysilardan ishlatmaslik bo'yicha qaror qabul qilish doirasida mustaqildir. Bu borada Markaziy bankning o'zi ham ayrim bir prudensial indikatorlar yoki prudensial bir normativlarni bajarish doirasida likvidlikni saqlash, kapitallikni adekvatligini ta'minlash borasida keng ko'lamli ishlar jarayonida qabul qilinadigan bir narsa sifatida qarashimiz kerak. Shuning uchun faqatgina bitta instrument turlariga emas, boshqasiga ham e'tibor bersak maqsadga muvofiq bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Fikringizni hali davom ettirasiz, chunki bizda aynan regulyator bilan bog'liq bo'lgan va bugungi kunda bizning moliya bozorimizda, xususan qishloq xo'jaligini yoki eksportchi korxonalarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyihalar nuqtai nazarida biz ma'lumotga ega bo'lish niyatimiz bor. Hozir esa bizda bir necha daqiqalik tanaffus e'lon qilinadi. Ayni vaqtda esa efirlarimizni yangiliklar 24 dasturi davom ettiradi. Bizdan uzoqlashmang, keyingisi qiziq bo'ladi.